Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, barchalarga yana bir bor assalomu alaykum. Barchalarga roza muborak bo'lsin. Charchab qolmayapsizlarmi rozalar bilan? Biz ham mana rozalar tutib ketdi, sekin vaqt o'tkazyapmiz. Hozir yozgi mavsumga o'tib, biz buyoqqa ham ko'chib chiqdik. Xabarlaringiz bor, bu yerda mana hozir hovuzda to'ldirish ishlari boshlandi. Tapchalarga joylar qilib qo'ydik. Bu yerda ham joylarimiz boshlangan. Qolaversa bu yerga kelib davolanadigan insonlar uchun mana jamoat bo'lib namoz o'qishlar uchun bu yerda sharoitlar qilingan. Bundan tashqari bu yerda mana to'g'ri xonalar bor. Mana shu xonalar bilan bemalol kelib bemorlarimiz davolanishlari uchun kelinglar qilib. Hozir mana tayyorgarlik ishlari ketyapti. Yozgi mavsumga o'tdik. Bu yerda ham mana 4 kishilik, 3 kishilik mana shunaqangi xonalarimiz mavjud. Bemalol kelib muzdakkina damlarda olishlari ham mumkin. Ha, undan tashqari keyin yana bir gap azizlar. Men iltimos qilgan bo'lardim. Xo'p, hozir ko'rsataman sizlarga. Hop, bir daqiqa. Mana bu video aynan Arofatxon onamizdan keldi. Mana Saidkamol aka operatsiyaga tayyorlashyapti. Mana mana bir tan pulchamizni rasmga olgan. Mana ko'rayotgan doktorimiz Elfarni tushuntiryapti. Mana qo'l qo'yishyapti. Qo'ldan kelgancha eplab mana Arofatxon onamiz video qildilar. Bu yerda yana bir kamerachi ham yuribdi, uni video tayyorlayapti. Xo'p, undan tashqari bugungi holati mana operatsiyaga operatsiyaga olib kirib ketishyapti. Allohdan shifo tilaymiz. Saidkamol aka, men ishonaman, qalban ishonaman, men siz kuchli odamsiz. Inshaalloh xudo xolasa chiroyli holatda yorug' yuzlar bilan operatsiyadan chiqish sizga nasib qilsin. Undan tashqari mana juda ko'pchilik so'radi. Xudoyorxon nima bo'ldi? Xudoyorxon bolajonimizga nima bo'ldi? Nimaga xabar yo'q deb juda ko'pchilik so'radi. Avvalo mana bugun Xudoyorni dadasi, ya'ni Jahongir ukamiz bizga video yollabdilar. Aynan mana shu xalqqa o'z tashakkurini yetkazish maqsadida shu videoni tayyorlabdi. Oxuni vlog kanali obunachilari uchun qo'ldan kelgancha hozir mana shu videoni birgalikda tomosha qilamiz. Undan tashqari azizlar, mana Hindistonda davolanishni xohlagan insonlar bo'lsa, Hindiston davlatiga bormoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, men video davomida shu MedHelp India kompaniyasining telefon raqamlarini qo'yib o'taman. Bemalol telefon qilib o'zlaringizni qiziqtirgan savollarga javob olishlaringiz mumkin. Albatta kimda kim mana shu Hindiston davlatiga borish qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol mana MedHelp India kompaniyasi xizmatlaringa tayyor. Bu yerda mana Madinaxon, Istoraxon sinimiz bor. Undan tashqari mana MedHelp India kompaniyasi mana a'zolari, rahbarlari Muhammad Axtarjon, Muhammad Ishtiyoqjon, mana Ajmal, Gofran, Fazan, Muhammad Erfan degan do'stlarimiz bor. Juda ham ajoyib yigitlar. Qo'l ochiq yigitlar. Xudo xolasa mana shu MedHelp India kompaniyasi orqali Hindistonga borsangiz, inshaalloh o'ylaymanki, hech qachon ko'chada qolmaysiz, qiyinchiliklarga uchramaysiz. Qo'ldan kelgancha xizmatlaringizga tayyor. Undan tashqari mana shu Xudoyorxon ukamizga avvalo mana juda ko'p katta yordamni ko'rsatgan Bolajon dunyosi xayriya fondiga rahmat aytaman. Ya'ni Imron us kanaliga biz ham o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana biz oxirgi vlog kanaliga ham qo'ldan kelgancha oz bo'lsa-da mana shu Xudoyorxonga, undan tashqari qolgan bemorlarga ham qo'ldan kelgancha harakat qildik. Avvalo barcha ehson qilganlarga Alloh rozi bo'lsin. Jahongir aka, Alloh aytib bergani rost bo'lsin. Mana
Doyoxon ukamizni operatsiyalari muvaffaqiyatli o'tib, hozirgi kunda yaxshi holatda, yaxshi o'zlarini his qilishyapti ekan. Biz bundan juda xursandmiz. Ilohim hech qachon bemor bo'lmasin. Barcha bemorlarga Allohdan shifo tilaymiz. Albatta, hozir ozgina kamomatlari bor. Xudoyoxon ukamizni shuncha azizlar, men Aksaniyaga karta raqamlarini qo'yib o'taman. Mana shunaqangi bir ulug' kunlarda, ro'za Ramazon oylarida shu zakot qilmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, ehson qilmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, bemalol ehsonni joyi, mana ko'rdilaring, shu kunga qadar kimki ehson qilgan bo'lsa, shu ehsonlar joyiga yetib borib, mana bemorlarimiz birin-ketin oyoqqa turishni boshladi. Mana Madinaxon misolida olishimiz mumkin. Umar shoh misolida olishimiz mumkin. Xudo xolasa mana Xudoyorxon ukamiz ham mana operatsiyadan yaxshi chiqib holatlari zo'r ekan. Undan tashqari mana duo qilib turinglar, bugun Saidkamol aka operatsiyaga kirib ketdilar. Inshaalloh chiroyli holatda chiqsinlar. Barcha bemorlarimiz yorug'imiz bilan vatanga yetib kelsin. Shunaqangi gaplar azizlar. Hozir biz tuya ustidamiz. Shu mana shu tomondagi joylarimizni ham o'g'nashga harakat qilyapmiz. Hozirgi kunda shu bemorlar soni ko'payapti. Shu bemorlar soni ko'payotganligi sababli bu tomondagi joylarda ham o'g'nayapti. Kunlar isib qolgan. Bu yerda manzarali joyda mana limonlarimiz gullashga keldi. Bizi hovuzda to'ldirsa bemalol, mana baliq tutmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa bemalol kelib birgalikda biz bilan baliq tutishlar mumkin. Xullas, shunaqangi gaplar azizlar, avvalo e'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bundan keyin videolarda ko'rishguncha hamma-hammaga xayrli qolam, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar. Oxirgi bo'lib kanal obunachilari, hammalaringizga katta-katta rahmat. Mana shu farzandimni Allohdan yordam so'rab qolsin. Allohga behisob shukr. Mana balandlik yaxshi. Analizlarni ham mana topshiryapmiz, hammasi ham yaxshi chiqyapti. Hammalaringizga katta-katta rahmat. Avvalambor kirib kelgan ro'za-i Ramazon, ya'ni oxir Ramazon oylari hammalaringizga muborak bo'lsin. Hammalaringizga katta-katta rahmat. Bizlarning yordamlaringizni, bizlarning insonlaringizni Allohdan yaqta qabul qilsin. Umrajon aka, siz mana bu Hindistondagi shu biz yotgan klinikani aptekasi. Shu aptekada hozir ochirib oldik, odam ko'p. Aptekada nomer berar ekan. Shu nomerga qarab o'zlari chaqirar ekan. Zero, six, four, yani 64. Bizde numaramız 065. Hazır bizde hem çakırdı. Şuradan Xudoyorxonda analizler için şipri ispir çetke şuradan nasırlar da yapmış. Bizde çakırdı. Not this one, the problem is one. I don't know, ma, you can spot this pillow. It's a year motto, not promoted motto. No. Shuning uchun ko'pchilik shu yerdan oladi. Bu bizni hozir o'sha doktorimizni yordamchisi chiqib aptekachiga kerak narsalar tushuntiryapti. Mana biz analizlar topshirib chiqdik, hammasi zo'r, Xudo xolasa yana biz gasilsak qaytyapmiz inshaalloh. Hammalaringga, oxirgi bo'lib kanal obunachilari, barcha-barchalaringga behisob minnatdorchilik bildiramiz. Ilohim oilalaringga barakotlar bersin, oxir Ramazon oylari hammamizga barakot bersin. Hammalaringga kattakon rahmat.
Yatsın avıge taş bir senege. Yüksek davanlar ham kırça bulmaydı. Armanlar köksinle parçala bize. Ahat baş onların kılça bulmaydı. Bugün köşeklerge mıklangen kadim. Yakşılar mihriden sizdi hayatını. Aramin uğurlap şünce ay yıllar. Sınadı sindegi sabru sabatını. Ne bak ki yüzünde yana tabassum. Duası icabat müştaplarını. Hazreti insanı yılçı kıldı yuk. Allah kaytıp verdi ayaklarını. Ne bak ki yüzünde yana tabassum. Duası icabat müştaplarını. Hazreti insanı yılçı kıldı yuk. Allah kaytıp verdi ayaklarını. İlticalar Kuda geyipti. Bir yakşı insanın sahavatıdan hasret kebülken gel küllerin kirli. Yangitten kelgen dey yoru dünyaya. Gözlerinde kuanç bakasan memnun. Kutluk kadem bilen pak niyet bilen seni karşı aldı şafa. Ne bak ki yüzünde yana tabassum. Duası icabat müştaplarını. Hazreti insanı yılçı kıldı yuk. Allah kaytıp verdi ayaklarını. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon-ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak-qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit-bronxial astma, tuberkulyoz o'zma kasalliklari. Psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00, 99lik kod bilan 406 00 80. Manzil Farg'ona viloyati, Toshloq.